Assalomu alaykum, hurmatli Algarays YouTube kanali a'zolari. Bugun biz sizlar bilan Scratch dasturlash tilini ko'rib chiqamiz. Buning uchun Google'ga Scratch Meet Edu deb poyezd beramiz va bizga mana shunaqa sayt ochiladi. Create tugmasini bosish yordamida biz o'zimiz proyektlasak bo'ladi. Scratch qanaqa? Scratch kod bloklarini yig'ish yordamida turli xil dasturlar, o'yinlar, animatsiyalar, multfilmlar yaratadi. Ya'ni biz bu yoqdagi kod bloklaridan foydalanib turli xil multfilmlar yaratishimiz mumkin. Scratchning eng katta afzalligi u o'zbek tilida ham ishlashi. Shu sababli bolalarga, yosh bolalarga juda ham mos dasturlash tili hisoblanadi. Ya'ni yosh endi dasturlashni boshlayotganlar yoki bolalar mantiqiy fikrlashini rivojlantirish uchun ham aynan mana shu Scratchdan foydalansak bo'ladi. Mana o'zbekcha qilsak, o'zbekcha bo'lib qoladi. Lekin ingliz tilida foydalanish tavsiya etiladi. Sababi Scratchdan keyin Python yoki C++ yoki boshqa biron dasturlash tiliga o'tmoqchi bo'lsa, ingliz tilida foydalangani, kod bloklarini ingliz tilida o'rgangani yaxshiroq. Xo'p, bu yoqda bizning bo'limlarimiz bor. Har bitta bo'lim alohida vazifani bajaradi va unga tegishli bo'lgan kod bloklari mavjud bo'ladi. Masalan, motion harakat degan ma'noni bildiradi va bu spraytimizni harakatiga yordam beradi. Looks esa ko'rinish. Bularni har bittasini boshqatdan alohida mavzu sifatida ko'rib chiqamiz. Va keyingisi spraytimiz bu mana shu Scratchdagi qahramon sprayt ataladi. Bu yoqda biz mana shu mushukchani ikonkasi bor, shuni bosish yordamida spraytlarni qo'shib olsak bo'ladi mana. Bu yoqda har xil chiqadi. Kompyuterdan yuklash, o'zimizni nimadagi Scratchni o'zida borini tanlash mana bu yoqda. Xohlaganingizcha tanlaysiz. O'zi har xil bo'limlarga bo'lib qo'ygan buni ham va keyin o'zimiz noldan chizib yaratish. Mana bu yoqda mana chizib yaratamiz. Bu bo'lim haqida ham alohida gaplashamiz. Endi sprite nomi, mana sprite degan joyda sprite nomini o'zgartirish imkoniyati mavjud. Bu hozir ortiqcha spritelarni o'chirib tashlash uchun delete tugmasini bosamiz. Yes, korzinkachani bosib, yesni bosib o'chib ketadi. Sprite nomini o'zgartiramiz. Mana cat deb qo'yamiz. Xo'p, keyingisi koordinatasi, ya'ni joylashuvini belgilaydi. Masalan, 100 ga 90 bo'lsin. Mana. Ko'rdinglar? Koordinatasini belgilaydi. Size esa razmeri 220 qilsam, bu уже kattalashishi kerak mana. 220. Enter. Ko'rdinglar? Boyagiga nisbatan katta. Direction esa yo'nalishi hisoblanadi. Bu yashiradi, ko'rsatadi. Yashiradi, ko'rsatadi. Show height. Xuddi shundoq sizlar bilan kichkinagina amaliyotcha qilib ko'ramiz. Buni asl holatiga qaytaramiz. Yo'nalishini ham to'g'rilaymiz. Kelinglar, men nimani spritening ustiga bosganimda bu salom, mening ismim Mushuk desin. Buning uchun nima qilaman? Events bo'limiga o'taman. Bu bo'limlar haqida batafsil ko'rib chiqamiz. When this sprite clicked, qachonki sprite ustiga bosilganda looksdan hello desib, ikkisiga tushunib, men hellosini o'zgartirib qo'yaman. Salom, mening ismim Mushukvoy. Va keyin buni ustiga bosganimda nima aytganimni ko'rsatadi. Bugungi birinchi darsimiz Scratch bilan tanishuv darsi shundan iborat edi. Keyingi darslarga ko'rishguncha